tanish holatmi kelinlar voy abtis qursinin bo'ldi xo'p ammajonisi xo'p xo'p mayli jo'nataman kelinimni bo'pti ha hay kelin labbiy oyijon ammajoniz to'y qilyapti borib bir ikki kun qaralashib keling xo'p xo'p bo'ladi bo'pti chiqinglar hozir o'zim ham chiqaman xo'p hay kelin xo'p Bari boryanni hakimpoqi chiqib idish tovoalarini yuvishib oring nimaga nimaga bo'narsa mehmon kutishayotgan ekan ho'p bo'ldi bo'ldi oldim taklifnomani hop hop haykuli ho xullas onamni ammasini qudasi qiz chiqarayotgan ekan voy mana manday man, borib xizmat qilib beradigan no? <laughs> oyijon voshu kelin degani ko'zingga qarab tushib olsada o ya, Ha. Assalomu alaykum xola Va alaykum Menga xizmat ishishi kerak edi shu uyni ko'rsatib yuborishdi san jinnimisan bolam bu uyda hech qanaqa xizmatkor yashamaydi yashaydi voy mana man sekinga xizmatinglarni qilib beraman manday xizmatkor qayterga borish kerak Astagfirullah. voy mana kelinim kasalmon ekan